Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Aziz she'rsevar do'stlarim, sizlarga o'qib beradigan she'rimiz eng qimmatli opamiz. Bitiruvchilarning sinf rahbariga aytgan she'rim. Nima bo'lsak bo'ldik biz, tirildik goh o'ldik biz. Qay holatga tushsak ham aql nurga to'ldik biz. Eson omon manzilga yetib keldik, ming shukur. Opajon, sizga bizdan lakming lakming tashakkur. Xizmatingiz oqlash uchun sizni bir kun topamiz. Siz bizni gavhar oltin, o'tda yonmas opamiz. Siz bizni gavhar oltin, o'tda yonmas opamiz. Nima bo'lsak bo'ldik biz, tirildik goh o'ldik biz. Qay holatga tushsak ham aql nuriga to'ldik biz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.